Assalomu alaykum. Soqqa Time kanalim qizlari. Sizlar bilan bugunmiz. Booksize saytida sarmoyasiz reklamalar ko'rib pul ishlashni o'rganamiz akalar. Sayt yangi, ishlayotganiga 5 kun bo'ldi. Albatta, saytda ishlashni o'rganishimiz uchun biz registratsiya bo'limiga o'tishimizga to'g'ri keladi. Registratsiya bo'limiga o'tamiz. Kim saytdan ro'yxatdan o'tmoqchi bo'lsa, sayt ssilkasi opisaniyada bo'ladi. Bu yoqqa login yozamiz. Ya'ni visitor login. Bu yoqqa bo'yibdi. Login yozsangiz ham bo'laveradi. Bu yoqqa email, bu yoqqa parol akala. To'xtaylik. Parolni to'g'ri teringlar. Создать аккаунт. Регистрация bo'ldi. Endi вход mana вход в аккаунт. Bo'ldi, kirdik. Bu nima? Для безопасности работы. Сохранение реквизитов. Per кошелёк в настройках. Aytyapti akalar, bu yoqda biz deyapti payer kashelogimizni saqlanib qilib qo'yishimiz kerak deyapti akalar. Mana bu yoqqa. Payer kashelogimiz, payer kashelog ochish unaqa ja qiyin emas akalar. Albatta payer kashelogni ochib olganingizdan so'ng qilsangiz bo'ladi. Men payer kashelog ochmoqchi edim, albatta payer kashelog ochdim o'zim. Ochganimdan so'ng bunaqa parollari bo'lar ekan o'zini shaxsiy, shularni to'g'irlash uchun ham qop ketdi akalar. Mana endi payer kashelogimiz manzilini qoldiramiz va saqlanib tik bosamiz. Bo'ldi akalar. Payer kashelogimiz saqlanib bo'ldi. Endi bu yoqqa surfing site bo'limiga o'tamiz. Ya'ni bu yoqda biz reklamalar ko'rib pul ishlaymiz. Kiramiz. 10 soniya shu reklamani ko'ramiz akalar. Ko'rasizlar, bu yoqda ham endi har xil saytlar bor akalar. To'g'ri, qarang. Mamlaqa saytlarga kirib ishlab o'tirmanglar yana haqiqatdan dollar ekan. Yani, bular reklamada pul oladi. Shundan shunaqa qildi. Yana 10 sekund. Yana 10 sekund. Mana shuni ko'rib turamiz mana. Xuddi mana shu dizayn akalar. Hamma shu saytlarda ko'p saytlarda mana shu dizaynni foydalanishyapti. Bir yoqimsiz dizaynlardan bo'lib ketyapti. Uji qomadi akalar. Sayt yangi, reklamalar kam oldi hali. Shunda mana shu reklamalarni ko'ramiz va ejidnevniy bonus. Bonus olsak bo'ladi. Basamiz. Menga 2 kopeyk bonus berdi. Hozir 6 edi, 8 bo'lishi kerak. Ha, 8 bo'ldi. Keyin bu yoqda referallar orqali ham pul ishlasak bo'ladi. Mana referral ssilkam, referral ssilkani olamiz, kopirovat qilamiz va tarqatamiz. Referral ssilka 5% li, ya'ni kajda popalniy. Pul tashlaganda zaprosmotr sayti, ya'ni bitta dona saytni ko'rganingiz sizlarga 1 kopeyk, 1 kopeyk, 1 kopeyk tashlar ekan. Popalniyni saytlardan saytga pul tashlasa, sizga 5% pul tashlar ekan. Masalan, saytga bitta odam pul tashladi, mana shu saytga siz taklif qilgan odam pul tashladi 100 rubl. Sizga 5 rubl kelib tushadi, xuddi shunaqa. Bu yoqda biz pulimizni almashtirsak ham bo'ladi. Zakaz to'platib bo'lim orqali faqat payerga bor hozir. Payerga pul chiqarsak bo'ladi. Payer tanlaymiz. Bu yoqqa payer kashelogimiz manzili mana turibdi mana kelaklar. Bu yoqqa qancha pul chiqarishimizni yozamiz. Bu yoqda hozir ko'ramiz. Minimal summa bir kopeyk bo'lishi kerak ekan. Bir kopeyk. Shuncha pul yig'ganimizdan so'ng albatta saytdan pul chiqarib ko'rsatamiz akalar. Saytdan pul chiqarib ko'rsatmoq har xil saytlarda albatta bu saytdan ham pul chiqarib ko'rsatishga harakat qilamiz akalar. Sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing, kanalda yangi bo'lsangiz albatta kanalga o'tib obuna bo'ling. Xayr, sog' salomat bo'ling. Xayr do'stlar.